Folbin tog'a, siz yoningizga bir xizmat bilan keldik. Bizada bir jo'ramiz bor, Dilmurod degan. Bola chaqasi bor, xotini bor, 35 ga kirgan. Ha, 35 ga kirgan. Lekin bir problema bor. Bir qanjiq kuchuk ko'lacha ichirganmi bunga yo bir Issiq sovuq qilgan. Issiq sovuq qilgan, issiq sovuq qilgan. Shuni qaytarish kerak bu yo'ldan. Yo'li bor. Lekin juda mushkul. Tayyormiz. Xullas, eshak sutidan 7 kun ichirishlaringiz kerak. Eshak. Eshak suti? Sen eshak sog'i bilasanmi? Yo'q, man sog'ib ko'rmaganman eshak zotini. Men ham sog'i bilmayman. A shu folbinni oldiga boraylik, boshqa yo'li bordir. Haqiqatan ham. Shu bir eshakka bog'lanib qolmagandir. Bu endi biza u eshak sutini topolmadik. Yo'q-ku hech qayerda. Yo'q, bu unaqa narsa yo'q. Boshqa.